Hayit namoziga chiqqanimda bir chol meni urishdi. Nega boshingga do'p kiymading? Axir bosh kiyimsiz namoz o'qish mumkin emas dedi. Haqiqatan ham shundaymi? Bu masala ham hozirgi kunda kishilar o'rtasida qayta-qayta so'raladigan, har kuni tortishuvlarga sabab bo'ladigan masalalardan biriga aylanib qoldi. Ayniqsa yoshlar bilan keksalar o'rtasidagi bir tortishuv masalasi bo'lganligi hammamizga ma'lum. Albatta, bosh yalang namoz o'qsa, namozi qabul bo'lmaydi yoki mumkin emas degan gap bir oz mubolag'alik gap. Namozni o'qishni yoki to'g'ri bo'lishini shartlarida bosh kiyimi shart qilib qo'yilmagan. Ammo ko'pchilik yoshlarni mana bu narsani e'tiborsiz qoldirib, qasdan doimiy ravishda boshyalang yurishni, boshyalang namoz o'qishni demak odat qilib olishlari ham odobdan emas. Boshyalang do'ppisiz namoz o'qishlik kitoblarimizda beodoblik ekanligini qayta-qayta ta'kidlagan. Hozirgi kunda o'sha boshyalang yuradigan azizlarning ko'plari payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatiga amal qilish, u kishini aytganlarini o'ziga o'xshatib ado etish lozimligi to'g'risida juda ko'p gapirardilar. Lekin bu borada u zotni qilganlarini, sahobai karomlarni qilganlarini, ulamolarni, o'tgan barcha azizlarimizni amalini eslashni o'zlariga ep ko'rmaydilar. Agar qaraydigan bo'lsak, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham, sahobai kiromlar ham, tabi'inlar ham, tabi'a tabi'inlar ham va yaqin-yaqingacha barcha mu'min musulmonlar va ulamolar ham boshyalang namoz o'qishni o'zlariga ep ko'rmaganlar. Modomiki salafi solihga taqlid qilishga, ularni demak ortidan ergashishni da'vo qilar ekanmiz, bu ma'noda ham demak esdan chiqarmasligimiz kerak. Boshyalang namoz o'qigandan ko'ra bosh kiyimi bilan namoz o'qish odob yuzasidan afzal ekanligini tushunib yetishimiz lozim.